Shvetsiyada yana bir jasus qamoqqa hukm qilindi. Shvetsiyadagi bir sud mahkamasi Xitoyga jasuslik qilib, uningga Shvetsiyadagi Tibet musofirlarining uchurini to'shadigan Dorji Gyatsan ismli bir Tibetni oz kam 2 yillik qamoq jazosiga hukm qilgan. Analizchilar mazkur delo Xitoyning muhojiratdagi Uyg'ur Tibet jamiyatlariga so'qinib kirishga urinishni yana bir qitim oshkorlab berganligini bildirdi. Birleşme Agentliğinin xabar qilishicha, 15-iyun kuni Shvetsiya poytaxti Stokgolmning Södertörn rayonluq sud mahkamasi 49 yoshli Dorji Gyatsanning Xitoyni Shvetsiyadagi Tibet musofirlarining kimligi, siyosiy qarashi, sayohat qilish ahvoliga doir uchurlar bilan ta'minlaganligini muqimlashtirib, uningga 22 oylik qamoq jazosi bergan. Dorji Gyatsanning delosi yaqinqi 8 yil mobaynida Shvetsiya sud mahkamasi tarafidan Xitoyga jasuslik qilish jinoyati muqimlashtirilgan etnik musofirlarga chetishlik ikkinchi delo. Buningdan 8 yil avval Babur Maqsud ismli Uyg'ur Shvetsiya fuqarosi qo'lga olinib, Xitoyga jasuslik qilish bilan ayblangan. Stokgolm shahridagi bir yerlik sud mahkamasi Baburning Xitoyni Uyg'urlarga doir uchurlar bilan ta'minlaganligini muqimlashtirib, uningga 16 oylik qamoq jazosi bergan. Mazkur jasuslik voqeasi muhojiratdagi Uyg'urlarning qattiq g'azabini qo'zg'agan edi. Birlashma agentligining xabar qilishicha, Dorji Gyatsan 2015-yildan 2017-yilgacha Xitoyning Polshadagi bir istixborot amaldorini uchur bilan ta'minlab, uningdan bir qitimliqida $6000 tapan haq olgan. Shvetsiya Tibet jamiyatining raisi Jamyang Chodun radiomizga qilgan so'zida sudning qarorini qo'llaydiganligini bildirgan. U Gyatsanning jasuslik harakati Xitoy doiralarining Shvetsiyadagi Tibetlarning yurtidagi oila a'zolarini va urug' tuqqanlarini so'roq qilish va parokandalik silishni keltirib chiqarib, Shvetsiyadagi Tibet musofirlarining normal xizmati va erkinligiga ta'sir yetkazgan. Gyatsan 1997 yilda Xitoydan ayrilib, 2002 yilda Shvetsiyaning mangulik o'ltirmasiga erishgan.